Mana sizlar bilan Qubit orqali rejalar dasturimizni anchagina qismini birgalikda amalga oshirib bo'ldik, ya'ni va Qubit haqida ko'pgina narsalarni o'rganib oldik degan umiddaman. Yana bir muhim jihatlardan biri Qubitni bu bir nechta Qubitlar bilan ishlash, ya'ni biz loyihalar bilan ishlagan vaqtimiz, ya'ni katta loyiha bilan ishlagan vaqtimiz faqatgina bitta model yoki bitta Qubit bilan ishlamaymiz, bir nechta Qubit bilan ishlaymiz. Va bu Qubitlar bir-biri bilan albatta aloqa qiladi. Misol uchun deylik, hozir bizlarda faqat rejamizni o'zi bor. Bizlarda esa rejalarimizdan tashqari bo'lishi mumkin foydalanuvchilarimiz. Va bu har bir foydalanuvchimizni o'zini rejasi bo'lishi mumkin. Kelinglar, sizlarga sodda qilgan holda buni misol tariqasida ko'rsatib beraman. Bizlar foydalanuvchi yaratamiz va har bir rejaga foydalanuvchini IDsini belgilaymiz va o'sha ID bo'yicha biz foydalanuvchini o'zini kerakli rejalarini ko'rsatamiz. Va bu orqali sizlarga qanday qilib Qubit bilan Qubitni boshqa, ya'ni bir Qubit bilan ikkinchi Qubitga qanday qilib aloqa qilishni ko'rsataman. Provayderda bu narsani proxy provider orqali qilgan bo'lishimiz mumkin yoki shunchaki provider bilan providerni o'zini konstruktor orqali bog'lagan bo'lishimiz mumkin. Xuddi shunday, bunda ham Qubitlarda yoki blokda ham xuddi shunday narsani amalga oshirsak bo'ladi. Demak, birinchi o'rinda kelinglar birinchi model yaratib olamiz, ya'ni foydalanuvchimiz modeli user.dart. Hech qanaqa login yoki registratsiya bo'lmaydi, biz shunchaki qo'lda yaratib qo'ygan bo'lamiz. Class user, deylik foydalanuvchimizni IDsi va foydalanuvchimizni shunchaki ismi bo'lsin, string name. Tak, konstruktor yaratamiz, user required nuqta this nuqta id va required this nuqta tak name. Mana shunday. Albatta bunga Qubit ham yaratishimiz kerak. Demak, new Qubit deymiz va buni user deb nomlaymiz. Papkasini ham user deb nomlab qo'yamiz. Mana bu yerda bizda user state bor va user Qubit bor. Demak, user statega biz foydalanuvchini kiritishimiz kerak. To'g'rimi? Ya'ni holat, har bir holatda foydalanuvchi bo'lish kerak. Tak, va buni null qilib qo'yamiz. Null bo'lishi mumkin degan ma'noda. User state this nuqta user deymiz. Tak, input qilishimiz kerak buni. Juda ham yaxshi. Bu yoqqa ham, ya'ni user initialga ham foydalanuvchini kiritishimiz kerak, chunki birinchi marta user, ya'ni foydalanuvchimiz kirgan vaqti, ya'ni initial, ya'ni boshlang'ich holati promptda foydalanuvchi ro'yxatdan o'tgan bo'lsin deb tasavvur qilamiz. Tak, user initial, menga user deb qo'yamiz va superga mana shu yuzini yuborib olamiz. User initial qismida mana bu yerga const qo'yib qo'ysak bo'ladi va initial qismida mana bu yerga promptda userni, foydalanuvchini yaratsak bo'ladi. ID'si 1 deymiz shunchaki yoki user 1. Name esa Salomjon, bilmadim. Salomjon. Salomjon. Juda ham yaxshi va endi to do'mizni mana bu yerda misol tariqasida yaratyapmiz. Bularga user ID berib chiqishimiz kerak. Uning uchun birinchi o'rinda to do'ga o'sha qismini qo'shishimiz kerak emas. Final holatda, string holatda user ID'si bo'ladi va konstruktorda ham bu narsani aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda user ID'ni ham qo'shsak bo'ladi. User user ID deylik birontasiga 1, deylik ikkitasiga 1, qolganiga 2 kiritsak ham bo'ladi. Misol uchun. Va bu yerda ham yangi to-do yaratayotgan vaqtimiz ham prompt foydalanuvchimizni IDsini kiritib o'tishimiz kerak bo'ladi. Hozircha bir kiritib ketaman, keyinchalik buni to'g'rilasak ham bo'laveradi. Tak, user ID 1 deymiz. Ay, bu yoqqa 1 demaymiz, bu yoqda bor userni o'zini IDsi bo'lishi kerak. Bor rejani o'zini user IDsini qaytadan kiritishimiz kerak, chunki bu yerda faqat title ni o'zgartiryapmiz. Rejamizni o'zgartirayotgan vaqti va xuddi shu yerda ham bu narsani amalga oshiramiz. To-do.userid sababi bu yerda faqat shunchaki isdan yoki isdan emas o'shani o'zgartiryapmiz, qolgani bir xil turadi.
delete ish narsani o'zgartirishimiz shart emas, search to do'da ham shu narsani o'zgartirishimiz shart emas. Juda ham yaxshi. Demak, to do'ga ham user ID'larni qo'shib chiqdik. Ana endi kelinglar get to do degan funksiya yaratamiz. Bu orqali men nima qilishim mumkin? Barcha rejalarni olishim mumkin bo'ladi. Demak, emit deymiz da state.todo deb olishimiz mumkin. Aytgancha buni state emit qilishimiz kerak. Demak, todo state deb mana buni kirita olishimiz mumkin. Tak, mana bu nomni mana shunday qilamiz. Juda ham yaxshi. Tak, bu esa bu orqali men hamma rejalarni olaman. Aynan mana shu yerda filtr qilaman user ID bo'yicha. Mana bu bundan oldin mana bu yerda should filter by user ID. Mana hozircha emas. Hozir bir necha soniya ichida bu narsani amalga oshiramiz. Demak, ana endi menga bu yerda foydalanuvchimizni endi hozir qaysi foydalanuvchi bu tizimga kirgan bo'lsa, o'shani ID'si kerak. Qanday qilib men bu narsani olishim mumkin? Birinchi o'rinda men user qubitni ichida bu narsa bu funksiyani yaratib olaman. Mana shu funksiya ichida men foydalanuvchimni o'zini olishim mumkin yoki ID'sinimi yoki o'zinimi qaysi ma'lumot kerak bo'lsa, deylik o'zi user get funksiyasini yaratib olamiz. Current user bunisi kerak emas, current user va return qilamiz state nuqta userni. Bu nima bo'lishi mumkin? Belgilab qo'yamiz. Juda ham yaxshi. Tak, ana endi bu yerdan current user funksiyasini yaratib oldik. Ana endi men mana shu current userni, mana shu current userni todo qubitda olishim kerak va todo rejalarimni o'sha ID bo'yicha filtr qilishim kerak. Xo'sh, buni qanday qilaman? Uning uchun mana shu yerda men user ID user qubitga ham kirishim kerak bo'ladi. Buni konstruktor orqali qilishimiz mumkin. Final user qubit user qubit mana shunday va bu yerda aytishim mumkin required this nuqta user qubit qilamiz va mana bu yerda biz hozir faqatgina bitta qubitni ro'yxatdan o'tkazganmiz. Endi biz bir nechta qubitlarni ham ro'yxatdan o'tkazishimiz mumkin. Misol uchun hozir bu yerda block provider qilib yana bitta bu block provider o'rashimiz mumkin. Mana bunday qilib deylik user qubit qilib. Faqat bu yerda muammo, misol uchun agar qubitlarimiz juda ham ko'p bo'lsa, bu daraxtzor bo'lib pastga cho'zilib ketib qoladi, ya'ni. Tushunyapsizlarmi? Misol uchun mana yana bitta qubitni bir-biriga bog'lamoqchi bo'lsam, yana mana shunday cho'zilib ketib qolaveradi. Bu esa sal xunuk bo'lib qoladi va o'qishga qiyin bo'lib qoladi. Uni o'rniga, ya'ni bir-birini ichiga bog'lagandan ko'ra, xuddi provayderda bo'lgandek, misol uchun multi provider bo'lgandek, bu yerda ham o'sha multi providerdan foydalansak bo'ladi mana. Tak, convert to multi provider. Multi block provider. Va mana bu yerda yangisini bersak bo'ladi. Faqat yangisini berayotgan vaqtda bunda ham qaysi biri birinchi ishlatilsa, qaysi biri bir-biriga bog'liq bo'lsa, o'shani birinchi e'lon qilishimiz kerak. Misol uchun todo qubit mana bu yerda user qubitga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun birinchi o'rinda user qubitni e'lon qilishim kerak va keyinchalik todo qubitga mana shu user qubitni yuborishim mumkin. Demak, bu yerda mana bu kontekst bilan bu kontekst almashib ketmasligi kerak. O'shaning uchun buni o'rniga shunchaki setext deb yozib qo'yaman. Bu yerda ham xuddi shunday. Juda ham yaxshi. Mana bu yerga endi men user qubitni kiritishim kerak. User qubitni qanday olaman? Juda ham oson. Kontekst orqali, ya'ni mana bu kontekst orqali men user qubitga kirishim mumkin. Demak, setx.read mana bu yerda user qubitni so'rab olishim mumkin. Mana shunday. Juda ham yaxshi. Ana endi todo'ga kiramiz va mana bu yerdan men foydalanuvchimni olishim mumkin. User then user qubit nuqta current user mana shunday va userni oldim. Endi mana bu yerda todo qilamanda state tag nuqta todo nal bo'lishi mumkin bu nuqta where qilamiz da todo deb tasavvur qilamiz. Todo nuqta user id teng bo'lsa agar hozirgi user idimizga hozirgi foydalanuvchimiz idsiga va mana shu todosni mana bu yerga yuborib yuborsam bo'ladi endi. Так, buni listga o'tkazishimiz kerak albatta. Mana shunday. Juda yaxshi. Ana endi get todosni rejalarimizni sahifamizga kirgan vaqtda
ishlatishimiz kerak. Ya'ni mana shu funksiya sahifaga kirgan vaqtimiz ishlashi kerak bo'ladi. O'shaning uchun to do screenda aynan mana shu list view'ga tak mana shu get to do funksiyasini chaqirib, mana shu filtrlangan rejalarni qaytarib yuborishim kerak bo'ladi. Buning uchun demak, mana buni stateful ga o'zgartirib olamiz va widgetimiz ishga tushgan vaqtda ana shu funksiyani chaqirishimiz kerak. Demak, biz yoki init state ni ichida qilishimiz mumkin yoki did change dependency saqlashimiz mumkin. Kelsa did change dependency saqlamiz, sababi init state da kontekst hali tayyor bo'lmagan bo'ladi. Juda yaxshi. Demak, mana bu yerda context.read qilamizda to do qubit va bu yerdan get to do funksiyasini chaqirib yuboramiz. Albatta bu har doim chaqirilmasligi kerak, bir marta chaqirilsa bo'ldi. O'shaning uchun bunda for init false turadi. Albatta bu narsani sizlar bilan o'tganmiz, buni eslab olishingiz kerak. Adashmasam, agar init stateimiz initimiz init state bilan initimiz, ya'ni boshlandi deganimiz hali false bo'lsa, ya'ni bir marta initialize qilib bo'ldik, hamma narsani ishga tushirib bo'ldik, false turibdi, chunki hali mana bu ishga tushgani yo'q. Buni ishga tushirib, keyin hamma narsa ishga tushdimi true deb qo'yamiz, bo'ldi, boshqa ishlash shart emas. Keyin tushunyapsizmi? Juda yaxshi. Ana endi qayta ishga tushirib ko'ramiz. Mana to do'miz yo'qolib qoldi. Tak, endi bu yerdan ko'ramiz, qani bizda to do's bormi yoki yo'qmi. Tak, print to do's. Hech narsa kelmayapti. Hozirgi userimizni ID'sini olib ko'ramiz. User.id bir-biriga tushyaptimi yoki yo'qmi? Ha, user ID bu 1, bu yerdagilar 1 2. Demak, user 1 user 1 buni user 2 deb tasavvur qilamiz. Endi sinab ko'rsak bo'ladi. Demak, mana ikkita to-do'miz bor, rejamiz bor, chunki ikkalasi ikkita mana shu ikkita rejamiz bitta user 1 ajira foydalanuvchiga tegishli bo'lyapti. Mana shunday qilib biz nima qilishimiz mumkin? Bir qubit bilan ikkinchi qubitni bir-biriga bog'lashimiz mumkin bo'ladi. Shunaqa gaplar. Misol uchun, birinchi qubitda qanaqadir o'zgarish sodir bo'lsa, albatta bu narsa ikkinchi qubitga ham ta'sir qiladi albatta. Chunki bir-birini shu bilan birga bog'layapmiz. Juda ham yaxshi, menimcha tushunmoqlaringiz hali bu narsa bo'yicha hali ko'p ishlarni amalga oshiramiz. Buni xavotirlanmang. Agar hozir shunchaki sizlarga bir boshlanish qismini ko'rsatib qo'ydim, birdan qiyinlashtirmasdan, sababi birdan qiyinni ko'rsatsam keyin tushunmay qolishingiz mumkin. O'shaning uchun kichkina joyda ishlatilgan variantini ko'rsatdim. Keyinchalik esa buni kattaroq hajmda ishlatamiz, ya'ni ko'proq joyda ishlatishimiz mumkin yoki murakkabroq joylarda ishlatishimiz mumkin. Bu hozircha bu yerda bo'ladi. Misol uchun hozir yangi foydalanuvchi yangi reja qo'shayotgan vaqtimiz ham mana bu yerda static kiritilib qoldi. Buni o'rniga biz yana foydalanuvchini olib, mana bu yerdan foydalanuvchimizni olib, o'rniga user.id deb kiritib qo'ysak bo'ladi. Va adashmasam bu yerda ham bor bu, yani bu yerda o'zi ekan. Tak, bo'ldi. Mana shunaqa. Tak, misol uchun birinchi reja qo'shib ko'ramiz hozir. Demak, hello world at qo'shildi. Hi qo'shildim. Ana endi tasavvur qilamiz, bizada boshqa bir foydalanuvchi kirdi, uni ID'si 2, mana user 2. Va qaytadan ishga tushiradigan bo'lsak, mana faqat bitta go save meni ko'rsatyapti. Nimadir qo'shamiz yana. Mana qo'shamiz yana bir odamni ham bunday qilamiz. Va bunday qaytadigan bo'lsak, bular o'chib ketadi, chunki men hech qayerda saqlamayapman. Qaytadan ishga tushirgan vaqtim bu mana ikkalasi yana o'z joyiga qaytib keladi. Muhimi hozir sortirovka bo'lyapti, filtr bo'lyapti, ya'ni user ID bo'yicha. Va biz o'rganib oldik qanday qilib biz bir qubit bilan ikkinchi qubitni bir-biriga bog'lashimizni. Albatta, mana shunday qilib konstruktor qilib bir-biriga bog'lashingiz mumkin. Bog'layotgan vaqtda qaysi biri ustunroq bo'ladigan bo'lsa, o'shani birinchi e'lon qilishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda to do qubit user qubitga bog'liq bo'lgani uchun uni keyin uni pastidan e'lon qilyapmiz.
Aks holda, misol uchun buni birinchi e'lon qilib qo'ysangiz, biz user qubitga kira olmaymiz va mana bu yerda xatolik beradi. User qubitini topa olmadim deb. Could not find the correct provider user qubit, ya'ni user qubit degan provider ni topa olmadim deb bizga xatolik beradi. O'shaning uchun bu narsaga ehtiyot bo'ling. Va shuna xato chiqib qolsa, bu degani, misol uchun hozirga o'xshagan xato chiqib qolsa, bu degani siz o'sha qubitni yoki bironta blokni noto'g'ri joyda tartibda bir-biriga bog'lagansiz. Tushunyapsizmi? Yoki noto'g'ri tartibda siz unga kirishga harakat qilyapsiz va topolmayapti natijada. Demak, tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi keyingi qismlarga ham o'tsak bo'laveradi.